Qayerda bo'ldi bo'lyapman? Bu yer qayer? Ye, men kattaman, men kattaman. Agar sen shu yerda o'tsang, senga 100 ming dollar berishadi. Yo'q, rostdan 100 ming dollar berishadimi? Ha, rost. Vahima qilaverma. Mayli, mayli, vahima qilmayman. Qayerda o'tasan faqat, lekin xo'pmi? Xo'p, xo'p, o'taman. Unda ayt. Men do'stlarim bilan ham salomlashmadim. Sen nimalar qilyapsan? Mayli, sen salomlashtiring, gaplashib o'zim bilan o'zim. Mayli. Mayli, mayli. Yo, salom do'stlar, sizlar bilan Safarji. Bugungi videomizda men bu Yitel bizaga topshiriq bergan, ya'ni parkurda o'tish. Yetermas Shavkat, xo'pmi? Mayli, mayli, Shavkat. Men Shavkat bizaga Yitel, Shavkat degan Yitel bizaga topshiriq bergan, ya'ni mana shu parkurda o'tish. Parkurdan o'tsak bizaga 100 ming dollar berar ekan. Jigarlar. O'tamizmi? Gazmi, jigarlar? Kana bo'lmasam gaz. Yu, ketdi. Mayli, jigarlar. Ketdi. Ye. Mayli, o'tsak o'tamiz, lekin rostdan ham 100 ming dollar berishadimi? Ha, berishadi, berishadi. Nima vahima qilaverasan? Mayli, bersa berishsin-da, lekin faqat haqiqatdan ham bersin-da. Berishadi, ko'chakni qisib tursang berishadi. Ha, mayli. Qani, ketdi deganlar, bosamizmi? Bosamizmi? Like'ni bosamizmi? Obunani bosamizmi? Ketdi. Короче, o'tamizmi? O'tdi. O'tganimiz uchun. Ben buni butuni o'tolmagan. Sen qanaqa buni o'tmoqchisan endi? Bir ikki marta tushib kelasan, men bilaman. Qayerdan bilasan? Men o'taman. Sen tog' echkisimisan, nima qilyapsan o'zi? Ha, men tog' echkisini jiyaniman. Shuning uchun hazillashma. Bu yer menga easy-da. Senga easy bo'lsa, boshqalarga hard. Mayli, mayli. Boshqalar bot ekanda. Mashitdan tushib ketdim, biladi. Ana tushib ketding, ko'rdingmi? Botsan. O'zing botsan. Ko'changga qisib tursang undaman. Qani, qani, ana o'tib oldim. Qani, mashitdan tushamizmi? Ha, mashitdan tushasan. Mayli, bu tushganim bo'la qolsin. Tushdim. Mashitga chiqamiz, chiqamiz. Chiqyapmiz, chiqyapmiz. Ay, bu buncha uzoq. Voy, bu muncha katta. Vahima qilma, senga vahima sivilizatsiyasi emas, boshqa sivilizatsiya. Mayli, mayli. O'tib olaychi. Sakra mashitdan. Mayli, sakraman. Ye. Ye, tushib ketdim. Sen deb bo'ldi va yedi. Ko'p gapiraverasan. Yana deb bo'ldi. O'zing tushib ketdingmi? Mani bunga aralashtirma. Mayli, mayli. Aralashtirmayapman-ku. Qaytadan tushib ko'ramiz. Qani? Ye, nima bo'ldi jigarlar? Sen to'rga ilinib qolding, ko'tpatcha. Ha, to'rga ilinib qoldimmi? Ha, ha, o'shanaqada. Mayli, mayli, o'taveramiz. Gapirmay turgin. Mayli, gapirmadim. Aha, bu yer qayer? Mana shu yerda o'tamiz. Ye, tushib ketdim. Mon, o'tyapti senda, o'tyapti. Mayli, o'tamiz, o'tamiz. Qani? Mana shu yerdan ham o'tsam bas. Qani, ana, o'tib oldik. Mana shu yerdan ham o'taylikchi. Ana. Endi mana shu o'tganim bo'la qolsin. Qani. I, i. Qani 1, 2, 3. Sakraymiz hozir. 1, 2, 3. Ana, sakrab oldim. Endi mana shu yerga sakrasam bo'ldi. Qani, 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 qani. 1, 2, 3. Ketdi. Ana o'tib, ay, tushib ketdim. O'qpa tushib bilan o'lgani yo'q. Mayli, mayli. Mana shu yerdan chiqib olaman. Qani, nima bo'ldi bu yerda? Zombilar spawn bo'lyapti-da, asabga tegib. Mayli, asabingga tegayotgan bo'lsa, o'zim adabini berib qo'yaman. E, botdan ham. E, bu yerdan ham nima paydo bo'lgan? Creeper paydo bo'pti. O'sha creeperni ko'rgani ko'zim yo'q. O'ldirib bo'lgan ekan. Mayli, mayli, o'ldirib yuboraman. Sal jim turganingda o'tib olay-da. Yana tushib ketdim. E, botdan ham bot o'tdi. Mayli, o'tib olamiz, o'tib olamiz. Qani, qani. Mana shu yerdan o'tish easy-da. Ye, tushib ketdi. Easy, easy, yana tushib ketaverasan, nima o'rasan? E, bilmayman o'shani. Ye, yana tushib ketdi. Ye, mayli, крыса lik qilamiz. 100 ming dollar bilan короче menga ber. Mana shuni sindir. Mayli, ana, ana, ana. Voy, бля, hammasi mengami? Hammasi sengani. Bunga sen nima demoqchisan? Men boyvachchaman, endi senga pul. Iflos, men yanga turadingmi? Endi sen o'zingdan ko'rding, 100 ming dollar.